Haligi. Haligilamasdan tez tez gapiring, shoshib turibman. Qayoqqa? Uchrashuvga nima edi? Ha, haligi men bilan uchrashuvga emasmi mabodo? Menga qarang, ko'chadagi simyog'och bilan ham ko'rishib ketadigan qizga o'xshaymanmi? Yo'q, hazillashmang. Ay, kecha oyim xolingiz bilan uchrashuv belgilagandi-yu. Ha, shunaqa deng. Xo'p, esimdan chiqdi. Ismingiz nima edi? Kamolmidi? Yo'q, ismim Komil. Mana buni sizga oldim. Ha, xo'p, men bilan qiziqqan ekansiz, eshitaman, gapiring. Shu institutda o'qiysizmi? Yo'q, u narigi mahalladagida. Shu yerdan chiqdim shekilli. Ha, Ha, men ham o'qiyman. qayerda? Agrarda. Yo'q, e? Ha? Agronom, o? Zo'r-ku. Ha, yo'q, ha, Ha, fakultetim boshqa. bo'pti, xo'p. Mashinangiz bormi? Ha, yo'q, hali.